Sizga mazada, maza qilib yashaysiz, bo'lasiz. Yana borib aytib o'tirmang. Yo'q, voy, mani bilasizlar-ku. Voy, bilganimiz uchun aytyapmiz, opa. Yo'q, manga o'zinglarga ishonganda ishonsanglar bo'ladi. Ovsinjonlarim boshimdan o'tgan. Xudo haqqi, hech kimga aytmayman. Shuncha gapni gapirib. Yo'q, man unaqa emasman, yo'q. Opa, bekor o'zi shunga aytdik-da. Og'zida gap turmaydi buni. Voy, mayli, yoshlari katta bo'lib qolgan-ku. Qasam ichdilar-ku, aytmasalar kerak. Hurmatli erimni qarindoshlari, mani ikkita it ovsinim sizlarni chaynab yuribdi, hamma bilsin. 6da yoziladigan dasturxonimga taklif qilaman. Chiqsanglar, nima deganlarini yaxshilab aytib beraman. Hamma eshitsin, bilsin. Oyijon, to'xtang, oyijon. Kechiring bizani. Ay, to'xtang, tushunmovchilik bo'ldi. Biza Oyijon. unaqa gap gapirganimiz yo'q. Oyijon. Qo'ysangchi, keling, o'tirib gaplashib olaylik. Kechiring, oyijon. Opajon, nima qilamiz endi? Qayerga boramiz? Aytma degandim shuncha o'sha itga. Bilardim o'shani itligini. Endi nima qilamiz, opa? Qayerga boramiz? Bilmayman. Naqadar baxtsizmiz. Bu videoni shunaqa it ovsininglarga jo'natib qo'yinglar. Bir ovsinim qaynonamga chaqib.